Rasululloh alayhissalom aytadilar ki, yangi chimildiqqa kirgan kelindan ham ko'ra uyatchang bo'lgan ekanlar. Ko'ryapsizmi? Rasululloh erkak bo'lganlar, rijol bo'lganlar. Rasululloh alayhissalom bandalarning ichida dunyoda eng zo'ri. Shuning uchun Alloh eng zo'ri bo'lganliklari uchun tanlab olib payg'ambar qilgan. Mana oddiy biznesimiz uchun, kassamiz uchun, ishonchli odam bo'lish uchun tanlab yurib qo'yamiz-u. Endi Allohning elchisi bo'lish eng nozik masala. Har jihatdan odamlar ichida eng zo'ri bo'lish kerak, keyin Alloh tanlab oladi. Doiralik tomonda Rasulullohdagi doiraligi yo'q. Bu jismoniy quvvatdan Rasulullohdagi zo'ri yo'q, chunki o'sha paytda mushriklarning ichida eng o'sha Makka Madinaning eng zo'r kurashchisini kurashib ba'zi birlar qo'y deydi, ba'zi birlar tuya deydi, yutib qo'yganlar. Bu degani hozirgi Abdurashid Sa'dullayev ham yutadigan bo'lmaydi. Qimmatlatalmaymiz siz bilan.